Mana uzumlarimiz. Buni ham ulkanmi bu ham? Yo'q, u Maxim. Maxim? O'zbekchasi Maxim. Maxim, bunisi Damskiy, bunisichi? Bu ham Maxim. Maxim. Bular Mers. qanchadan merslar? 20 ming. Ha, Maximchi? Maxim 30 ming. 30 ming. Damskidan 1 kilo olaveramiz, kelsin hozir. Bo'ldi, aka. Mana bunisi ulkan degan ekan. O'zi ham bor-u. Bosh barmog'imdan kattadan mana bor-u mana. Ulkani qancha ulkani? Bu 50 ming berdi. Ulkani 50 ming ekan mana. Damaskiylar 20 ming ekan mana. 1 kilomi shu bo'ladi? 1 kilo. Adash olmalar qancha? Olmalar 20 ming, 15 ming. Bexilarchi? Bex 15 ming. Tepadan olib tushyapsizmi olmani? Yo, chiqqan yo'qmi tepaga? Yaxshi, o'rnashtirasiz. Uzumlar qanchadan bag'i? Qo'shni siznikimi bu? 10 mingdan. 10 mingdan. Uch uydagi uzum bozoridamiz mana. Meva-chevalar mana bu tomoni Andijon, bu tomoni Toshkent. So'rab qo'yaymi, qo'ymayman. Mana qadrdonlar mana kelaverasizlar. Andijon Toshkent yo'lida uch uydagi joylashgan uzum bozori mana. Oltiariqda eng sara uzumlari mana shu yerda.